Yedirib olasan. Qurib qolibdi bile. Beshta joy. Hali ham o'rab qo'yishdi. Nima qiladi dehqon, bobo dehqon aytadi. Nima deysizlar endi mana? Kartoshkani mana qilib sharbat oqqizib sug'oryapmiz mana. Yangi go'ng. Bobo dehqon aytasiz. Kunjara yegan molni go'ng ekanmi bu? Mana bobo dehqonlar gruppasi. Tuyaniki. Tuyaniki ham duvoryapti mana o'zi dehqon. Mana bobo dehqonlar, mana kartoshkamiz holati mana shunaqa. Bugun 2025-yil, число nechi bugun? 22 aprel ekan. Mana sharbat qilib kartoshkani sug'oryapmiz. To'g'ri, jicha kartoshkamiz kechga qolib ketib qoldi. Sug'orishlari agrotexnikalar qilguncha vaqt o'tib ketib qoldi. Shu usulda sug'oryapmiz.